Assalomu alaykum. Zamondosh deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekiston va Qirg'iziston yozuvchilar uyushmasi a'zosi taniqli shoir, adib, tarjimon Avliyoxon Eshon bo'ladilar. Xush kelibsiz. Rahmat, sog' bo'ling. Yo'l yo'lakay baribir shoir zoti, daraxtlarga qaraganda, tog'larga qaraganda baribir ko'ngli ochiladi. Yaxshi she'r ilinjida ko'nglingiz hozir ayni tomoshabinlarga nimani taqdim etmoqchi? Birinchi to'plamlarga kirgan. Ko'pchilikka manzur bo'lgan, o'zim ham yaxshi qayerga borsam aliga shu aytadigan she'rdan boshlaylik. Ko'ksimga sezdirmay kirgan oqqushlar ko'zlar kosasida eltadilar suv. Oppoq bulutlarni kiygan yuragim sog'inch daryosida yuzlaringni yuv. Muhabbat kelmoqda, muhabbat suluv. Shafaq rang qadahga cho'milgan bulbul oqshom gul bargidan yozar dasturxon. Shamollar silkitgan ko'k daraxtining tillo sandig'idan to'kiladi don. Muhabbat kelmoqda, muhabbat darmon. Suvi qoshib ketgan quduqlar ishra eriydi gurkirab o'sayotgan tosh. Tunning shoxlariga o'zini osar g'amzada armonlar ko'zlarida yosh. Muhabbat kelmoqda, muhabbat bardosh. Mehribon parilar tegrangda uchar gul sochib samoviy surmarang taxtdan. Ko'zimda chaqinlar yuklagan kema umid sohilida ko'tarar yelkan. Muhabbat kelmoqda, muhabbat vatan. Professor Jumanazar Beknazar bir suhbatda shunday fikrni aytgandilar. Agar shoir zo'r bo'lsa, she'rini qattiq-qattiq o'qib bolalarga singdirganida undan o'tadigan shoir bo'lmasdi. Shuning uchun she'rni ko'proq o'qish kerak uyda degan bir fikrni aytgandida shu ijodiy muhitning ta'sirini sezmoqchiman. Mani baxtli tomonim shu ijod borasida. Baxtli tomonim shundaki, masalan, men otamdan o'rganganman. She'r yozishni. Lekin otamga otasi o'rgatmagan. Avliyozoda, Shukrullo Avliyozoda nomi bilan she'rlar chop qilardilar. 4-yilda hayotlik davrlarida ikkalamiz birgalikda Qo'shqanot degan bir kitob chiqarganmiz. Teng yarmi otamniki, yarmi meniki. Keyingi kitoblarni tayyorlab qo'ysak, baribir farzand ekanda, sizniki chiqaversa, meniki keyin birga bo'lar. O'sha muhitga qarab odam bo'lar ekanda, masalan, o'sha bizning qishloqdagi adabiy muhitni bir belgilovchi yoki o'shalarga bir rahbar sifatida otam edilar. Shukrullohim, shularni ta'siri bo'lsa kerak, biz bir kitob ham chiqardik. 2016-yilda adashmasam, bitta qishloqdan 16 ta ijodkor kitobini, she'rini. Mani ukam ham she'r yozib ko'rgan. Hazillashib aytardilarki, mani muharririm sizni onangiz bo'ladi. Onamni baholari bitta edi. Yo bo'ladi, yoki umuman indamasdan qo'yadilar. Hazillashib aytardilarki, shu onangiz bo'ladi deganlarni ajratib bitta to'plam qilaylik. Qolganini bahrdan o'tamiz. Baho keskin bo'lar ekan u. Ha. Endi gazetalarga she'rlari chiqib turardi. Bizga ta'sir qilgani 8 sinfdan boshlab she'rlarim Respublika gazetasida bolalar bob she'rlarim chop etila boshlandi. 80-yillar she'riyati haqida gap ketganda bir katta shoir oltin she'riyat davri deb ta'riflagan edi. Zero bir tomondan 60-yillarda kirib kelgan katta bir shoirlar bor edi. Erkin Vohid, Abdulla Orif, Rauf Parfilar. Bir tomondan 70-yillarda kirib she'riyat mintaqalarini o'zgartirib yuborgan yana bir toshqin, shoshqin bir avlod bor edi. Shunday. Shavkat Rahmon, Xurshid Davron, Usmon Azim va boshqalar. Va keyin 80-yillarda yana yangicha bir yo'l bilan kirib kelgan shakli va uslubi o'zgartirishlar qilgan yangi bir shoirlar guruhi kirib keldi. Va sizning ham kitobingiz nazdimda kechroq chop etildi, lekin tez tarqaldi. 86-yili u paytda Yosh gvardiya nashriyoti bor edi. Shunga bir kitobimni topshirdim. Xurshid Do'stmuhammad aytdiki, G'afur G'ulomga bitta qo'lyozma topshirib qo'ying. Birinchi aytgan javobim shu bo'ldiki, Shavkat Rahmondek shoirga men she'rlarimni qanday ko'rsataman? To shoirda jasorati bo'lmasa, u shoir bo'lmaydi. Ikkilanib o'tirmasdan olib boring. Shu Xurshid akani daldasi bilan 87-yilda G'afur G'ulom nashriyotiga topshirdik. Qishloqdan kelgan bir shoir uchun
bir paytlar Allayar Begaliyev ham yozgan edi. Nashriyoti yonidan o'tib ketsa ham bir hayajonlanadi. To'g'ri. She'riyat bo'limida Shavkat Rahmon Jamol Sirojiddin bilan gaplashib o'tirishgan ekan. Baravlab ko'rdilar. 5-6 ta she'rlarni o'qib, hozir nashriyot 2 ta muallifni 1 ta muqova ostida chiqaryapti. Rozi bo'lsangiz shunday qilib chiqaramiz siznikini ham. Bu ham bir yil o'sha paytda. Shu paytda chiqayotgan ekan. Ro'paramda bir yigit o'tirgan ekan. Şimdi karasam başını kımırlatıp koydu. Razı bu men. Yok deyaptılar. Kim iken bu? Yok. Ham ya da Hurşit Dost Muhammed'de fikri, ham ya da Ruhparam'daki yigitte fikirden çok ruhlanıp gitti mi bilmiyorum. Allah da çıkmasa ne gerek var mı? Ne var mı? Kulüm sırap koydu. Nazarımda indi buna iddialanınca kop işte bir gün. Çünkü özleri hemen şu yaşını yaşap, o'tishgan o'shan davrni. Abdulla Qutbiddin ekan shu ro'paramda o'tirgan yigit. Sizga yo'l ko'rsatgan. Ha, Abdulla Qutbiddin muharrir qilib tayinlandi kitobga. Bir yil o'tkazib kelsam, Abdulla Qutbiddin yozuvchi nashriyotiga ishga o'tib ketibdi. Lekin men bir jihatdan xursand bo'ladiganim, hozirgacha xursand bo'ladiganim o'sha Taqrizda Abdullaning bir yaxshi nimasi bor. Avliyoxon Eshon adabiyotga xususan she'riyatga xizmat qilishga qodir shoir. Shuning uchun uning kitoblari chop etilishi kerak. Ana rost gap, ana rost haqiqat. Mana shu nimani men hozirgacha baho deb hisoblayman. His qilasiz. Adabiyotga xizmat qilish shoirning eng katta vazifasi, missiyasi mana shu. Qaytib kelsam nashriyot muharrirlaridan bittasi qo'lyozmamni qo'limga berdi-yu. Bizda shoir juda ko'p, chop qila olmaymiz. Abdulla kirib direktorga kirib gaplashib, keyin meni chaqirishdi, men kirdim. Muharrir qilib keyin Aziz Saidni qo'yishdi. Birinchi men bilan uchrashganda aytgan gapi o'sha qo'lyozmadan keyin Toshkentga qachon kelasiz? Hozir ham Aziz Saidga aytamanki, ana shu bahongizni men hali ham unuta olmayman. O'sha paytda esingizda bo'lsa, shoirlar o'zini qo'lyozmasini olib viloyat bosmaxonalariga, rayon bosmaxonalariga borib kitoblarini chiqarib yurishgan edi. Nashriyot bu yerdan pulini o'tkazadigan bo'ldi. Xo'janda uni chop qilib, mashinaga yuklab, bir yaxshi tomoni 10 ming nusxada chiqdi kitob. Eng kuchli ustozlar qo'liga tushgansiz. Shavkat Rahmon nazaridan o'tgan, Abdulla Qutbiddin jon jahdi bilan shu adabiyotdagi yo'lingizga ochiq bo'lishiga harakat qildilar. Va Aziz Said birinchi so'zlari bilan sizni adabiyotdagi o'rningizni belgilab berdilar. Shu o'rinda Aziz Saidni bir gapi qo'lyozmani qaytarib berishgandan keyin ko'nglimni ko'tarishchimi? Avliyoxon aka, kitobingiz chiqsa, chiqmay qolsa, mabodo bundan ranjimang. Xafa bo'lib, diqqat bo'lib yurmang. Shu bir-birimizga qo'lyozma qilib o'qib yuraveramiz. Abdulla menga beradi, men sizga beraman. Mana shunday qilib shu gapni aytgan edi-da. Mana ko'rdingizmi, she'riyatning uchar qushlari, ular jamiyat uchun yaraladi, lekin jamiyat ularga yo'l ochmagan paytda qo'llab-quvvatlash uchun kerak bo'lgan bir guruh qushlar, bir guruh avlod bo'lib kirdingizda, aytmoqchimanki, u davr shunaqa edi. Butun bir respublikada qog'oz tanqisligi boshlandi, hatto gazetalar chiqmay qoldi. O'shanda bilaman qog'ozni yo'qligini. Viloyat gazetasidan ajralib chiqib o'sha kollektiv ajralib chiqib o'zbek tilida viloyatda birinchi o'zbek gazetasini tashkil qildik. Shuni bosh muharriri edim. Bu ham hozirgi meni bir xursand qiladigan. Tojikistonda, Xo'jandda. Xo'jandda. Birinchi o'zbek gazetasini tashkil qildingiz. To'liq gazetada ilgari bor edi, bitta bo'lim, bir bo'lim. Gazetaning nomi nima endi? Qadriyat degan. Qadriyat. O'zbek ijodkorlarini boshini qovushtiradigan bir gazeta edi. Ha, hamma ijodkorlar. Tojik o'rtoqlarimizning narsalarini tarjima qilib. Sizning she'rlaringizda o'sha musavvirlik ruhining shunchalik go'zal bir manzaralari borki, ruhiyatingiz bilan bog'liq. Masalan, qishloq manzaralarini shu qadar tabiiy, samimiy chizasizki, yuragingizdagi yashayotgan o'sha vatanning musavvirisiz-da. Tashbihlar, timsollar bu sizniki. Balki o'qib berarsiz. Fikrlardan oldin she'rning o'zi gapirsin. Zamharir qish qorlarga ko'mib yeru osmon yiroq yovuqni har bir uyining ostonasiga boshlab keldi qora sovuqni. Daraxt kecha quyoshga tutib ol qirmizi yonoqlarini uqalaydi bugun sirqirab og'riyotgan barmoqlarini.
poda chimdib ketgan maysaning eshitmasdan shivir shivirin qordan chiqib turgan tug'larin sindiradi achchiq izhirin. Odam yurmas ovloq yo'llarda charx uradi qorlar quyuni, otxonaning tuyinigidan ot cho'zib-cho'zib qo'yar bo'ynini. Qirga tutash bog'larga qarshi boshlanadi shamol hamlasi, oqshomlari cho'g'day chisirlab yoriladi tutlar tanasi. O'choqlarda yongan ho'l o'tin tutunlari qoplar xonani, qizlar nozik barmoqlariga qo'ndiradi angishvonani. Peshayvonga sepilgan donni cho'qib yurar chumchuqlar insiz, eshik sovuq molxonalarda qolar bo'ldi sigir sog'insiz. Qishloq hayotida, masalan, Asqar Mahkam qishloq manzaralarini chizganda ko'proq o'zining bibisi bilan bog'laydilar-da. Armon, sog'inch, siznikida esa bir, bilmayman, muhabbatning qorishiq bir xotirjamligi bor. Son tizma tog'larini shunday etagida Hoja Bahrg'on degan bir daryo oqib o'tadi. Soy. Hamma tomonlar qirlar bilan o'ralgan. Tepa tomoni faqat tog', Turkiston tizma tog'larining davomi. Ana shu qishloqda tug'ilganman. Eng bir omad deydimi, baxt deydimi, tug'ilgan joyimiz o'zi odamni shoir qiladigan narsa. Shuni aytaman-da. Men masalan o'sha manzaraga bag'ishlangan bir 7-8 ta she'rim bor. O'zim hozir boshqa joyda yozsam, o'shani tasavvur qilib yozganman. O'sha ko'zim oldidan o'tib turgan, shu bolaligim o'tgan ko'chada falon joyda olma sinib yotibdi shoxi. Falon joyda mana tosh manamda chiqib turibdi. Ishonmasanglar borib ko'ringlar deyman. Hazlashib aytamanki, shu ko'zmi oldida o'sha manzara ketmaydi-da. Shoir bo'lmasangiz rassom bo'lar ekansiz. Bir qaraganda nigohingiz shu qadar tez ilg'ar ekan. Avliyoxon aka, bilasizmi, sizni nima deyshadi? Qirg'izistonda tug'ilib, Tojikistonda voyaga yetib, O'zbekistonning shoiri bo'lgan asl ijodkor deyshadi. Oltin ko'priksiz. Bir tomondan qirg'iz adabiyotini tarjima qilyapsiz, bir tomondan tojik tilidan o'zbek tiliga tarjima qildingiz. Hamkorlikning bo'lgani yaxshida, ayniqsa bitta shoir timsolida. Lekin nima uchun aynan Qirg'izistonda emas, baribir Xo'jandda qoldingizda? Qirg'izistonda tug'ilgansiz-ku. Ularimiz qo'shni qishloqlar, bir-biriga yaqin. Yaqin. O'sha yerni o'zida bir muhit yaratishga harakat qildik. Mana sabab qayerda edi? Masalan, Rauf Parfini biz taklif qilib uchrashuvlar o'tkazganmiz. Ibrohim Haqqul, Usmon Azim, Shavkat Rahmon, Habibulla Qodiriyni men o'zim uylarga kelib taklif qilib olib o'qib yurgan paytimizda. Yashang. Abdulla Qodiriyga bag'ishlangan tadbirda Xurshid Davron bilan o'sha yillarda bir o'tirib gaplashib qolgan edik. Xurshidga bir gap aytdilar. Kelganni foydasi bor. Bir kunda hech bo'lmasa 10 ta odam bilan gaplashasiz, uchrashasiz. 10 tadan bitta narsa o'rganing. Kuniga bittadan narsa o'rgansangiz, bu ijodingizga juda katta foyda qiladi degan. Adabiy muhitdan uzoqda ijod qilayotgan odam devorning tagida o'sayotgan gullarga o'xshaydi. Chunki ularga faqat yomg'ir suvi kerak xolos. Arini ochib bo'lmaydi. O'sha yurtga muhabbat ham odamni bog'lab turadimi deyman-da. Masalan, o'sha yakka cho'p deb aytiladi bizni qishloqlarda. Daryoning ustida haligi o'zani torroq bo'lgan joyda kuz oylariga kelib yakka cho'p. Ayollar haligi tog'ara ko'tarib o'tayotganlari. Ikkita qishloqda ikkita yakka cho'p bor. Shoshqin daryoga yiqilib ketmaydimi endi? Keyin men ko'pincha hazlashib aytamanki, dorbozda ekanda. Mana shu qishloq bilan meni ko'nglimning orasida shunaqa yakka cho'p borda deyman. Ana obrazlar. Ana ramzlar qayerdan keladi? Chunki bir Andorxonga borib kelmaymizmi deyman. Ular bilishadi, men bormayman, lekin xayolan borib kelishimni bilishadi va eslay boshlayman. Qirg'izistonda birinchi sinfni Qirg'izistonda o'qiganman-da. Uning nimasi boshqacha. O'sha mehr, birinchidan mehr, muhabbat bo'lsa, kelganimda ota-onamni xizmatini qila olmasligim mumkin edi. Otam 2 yil oyoqlari ishlamay bir joyda faqat osmon qarab yotdilar. 12 kunda aytilmagan gap qolmagan. Bir do'st sifatida. Men bir kuyini bir narsadan hovliqib nima bo'lsam mani haligi tergab turib yo'lga soladigan shu otam edi. Yuk degan bir she'r otam xotirasiga. Otam ketdi.
Bir fakir bende, muhtaç idi yalnız egemge. Oşa günü dünya bar yükün artıp koydu çökken yelkemge. Ey afallah, nur gitti kaytıp, kap koraydı alem çehresi, tinmey tegdi başımge kabır, kaziyotken teşe muhresi. Yelkemdeki kap bilen kezdim, dahri dünnü yetti azarı, kumup taşlay desem korunmaz, hiç kayırdı dilnin mazarı. Gahı arkan uzulmasın dip, yüreğimge tüştü tahlike, taş asıda ezilgen meyse kebe kaddım tutmadım dikke, kap ağırdır, korunmaydı nur. Alıstadır ufuk çizığı, atem kitti, yelkesi de yük, ahiretin tatlı azıq. Kırgız adabi ruhiyatı, kırgız adabiyatının bugünkü günü hakkında en katta sözünü siz aytışka kadırsız. Kolingizde oşa Ümitli Adamlar kitabı ham, özingiz tercüme kılgen 13 ta kırgız adab ve şairinin asarlardan mücessem bulgen, doğru mu? İlgariden 2013 yılda bir kitap. İki mahal gülleydigen, almalar digen, kitap çıkarken ben. Kırgız yazıcılardan özümge makullarını tenlep, bir kitap çıkılıp, tercüme kılıp çıkarken ben. Kegin bana bu Türkiye edebiyat durdanalarına, şu tercümeler soruşkenden kegin yine tercüme kılışım doğru geldi. Şu edebiyat derslerine kırgenlerden aldım. Mukay Elibayev, dastlabki yazıcılardan Kırgız edebiyatı da. Tugalboy Sıddık Bekif. Juda mashhur. Hatto Chingiz Aytmatov o'zini ustozi sifatida ko'radigan yozuvchilardan biri. Yoki Aman Saspayev, Beshimboy Usubalev degan bir ajoyib ham filologiya fanlar doktori. Mana Sulton Raif bor. Abdukarim Muratov bor. Shularning orasidan tanlab shu 13 kishini 15 tami 16 ta ba'zilardan 2 tadan. O'sha durdonalardan Türk edebiyat durdanlardan 9 tomli qirg'iz adabiyotiga bag'ishlangan edi. Juda ko'pchilik tarjimonlar ko'p. Ularni endi boshida Tursunboy Adashboyev turgan edi bir paytlar. Tursunboy akaning bir yaxshi xislatlari doim ijodkorlarni ko'rsa, meni ko'rsalar ham, meni o'sha qirg'iz hikoyalardan tarjima qilishimga sababchi Tursunboy aka deyman. Tarjima qilinglar. O'shdagi ijodkorlarga ham shu gapni aytar ekanlarki, biz bitta xalqmiz, birga yashaymiz, bir-birimizni asarimizni tanishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Shuning uchun yoningda turib tahir shu. Tomir tomiriga tutdi, shu bag'rdoshmiz, qurdosh qardoshmiz. Shu odam bizni da'vat etib turardi-ku, shunaqa qilinglar deb. Keyin shu Tursunboy akaning gapi bilan boshlaganman 2013 yilda bir kitob tarjimalarni Rostonda. Şu tercümelerden hikayelerimizi saralab, Özbekistan Neşriyatı ikide kitabım kılıp çıkarıp bir bardı. Bir temanın tercümelerimiz, uyarıda bana Kurban Sattarov digendeki bar, Gazi Bekif digen tercümanındaki bar, Batırcan Gazi Bekif, Gazi Bayif, Uluğbek Abdüsalamov, Rahim Kerim, Muhammed Salih Uluğbek, Gülnara Kalmat ve Muhyiddincan Abdümecidov, Abdüqanı Qafurov, Abdüqafurov. Şunlardan hepsinin tercümeleri, hikayelerimiz. İki de kitap bulup çıktı, bunu bir kursan bulduk. Zuhruddin İsamiddin'in tercümeleri kırdılgen, şu Zuhruddin Eka'nın nimeleri var. Keyin Özbekistanlık bazı tercümanlığı hem tercüme kılıp erişen. Nega şiirler emas, nega aynan ko'proq prozaik asarlarını tercüme kıldınız degen savol tug'iladi. Qirg'iz adabiyotida şiiriyatga qaraganda nasr kuchliroq. Chingiz Aytmatov bilan bog'liqmi? Chingiz Aytmatovda yozuvchini dunyoga keltirgan xalqdan mana shunday yozuvchilar paydo bo'ladi. Endi arslon izidan arslon borishi kerak deb ular Chingiz Aytmatovga tatabbuq qilishadi, to'g'rimi? Zuhriddin Somiddinov dadil gapni aytibdilar. To'g'ri haqqoniy bir gapni aytibdilar. Baribir qirg'iz xalqining adabiyoti prozada dadil keladi. Adolatli keladi, jasur keladi deb to'g'ri aytayaptilar. Tabiiy berilgan, achchiq manzaralar to'g'ri berilgan, haq gap berilgan. O'zim o'qib o'zimga ma'qul bo'lganlarni. Keyin Turkiya adabiyot durdonalariga tarjima so'rashgandan keyin ro'yxatni berishdi. Ha. Chunki buni Qirg'iziston yozuvchilar uyushmasidan tavsiya qilishdiki. Bizning yozuvchilarimiz, shoirlarimiz ularni tarjima qilsanglar. Tavsiya qilishgan va tasdiqlashgan. Ularning hikoyalarini
juda tabiiy birinchidan. Hayotiy. To'g'ri. Juda sodda. U masalan yozuvchi ataylab bilmaysiz u salbiy qahramonmi, murakkab qahramonmi bilmaysiz uning qahramonlarini. Ajratmaydi. Ajratmaydi va unga yon ham bosmaydi maligi. Nimaga? Yasamalik yo'q. Yasamalik yo'q. Hayotda masalan bir yomon holat bo'lsa ham yoki bir voqea hodisa bo'lsa ham shundaycha. Boricha beradi. Boricha beradi. Qirg'iz xarakteri, oqibatli insonlar, mehnatkash insonlar. Endi Sulton Rayevning o'sha tuproq haqidagi o'sha balladasini ayting. Bu she'r qilib o'qiladigan bir prozaik asar. O'layotgan ona vasiyat qiladiki, o'z qishlog'ini tuprog'ini olib kelib, go'rimga men bilan qo'ygin deydi. Bola olib ketadi, chet ellarda yuribdi. Tuproq esa uning o'sha shahardagi uyiga tortmasida qolib ketgan. Onasining qabriga o'sha tuproqni qo'ydi. Lekin u shu bilan hikoya tugaganda ham juda zo'r edi-da. Lekin u birdan Fudziyama xotiralarga berilib ketadi. Fudziyamadan tuproq olib qaytadi. Xayolida endi o'sha onasini xayoliga keltirib. Iloji bo'lsa shuni onasini qabriga to'kmoq ma'nosida. Muqaddas tuproq. Lekin o'sha tuproq olib ketayotgani uchun mana samolyotdan olib qolishadi. Surishib, uni tekshirishib qaytib, u hayron bo'lib qaytib kelib o'rindiqqa o'tirsa, yonidagi ayol aytadiki, bizda bu olib ketish mumkin emas, bu vatanni tuprog'i. Yapon tuprog'i muqaddas tuproq narsa, buni chetga biz chiqarmaymiz. Ana haqiqat. Ana shu yerda ana muqaddaslik, ana buyuklik. Atigi bir hovuch tuprog'i tog'dan olingan. Qisqa, muxtasar bir hikoyada shunchalik katta ma'noni berish mumkin. Hammasi bo'yalmagan, bejalmagan hayot haqiqatlari. Tupchi gulni qarang. Bir umr gilamdo'z. Gilam to'qib o'tadi. Achchi haqiqatni ayting, bir umr gilam to'qiydi, lekin o'zi to'qigan gilamlarning ustida birontasida u o'zi o'ttirgan emas. Mana ayol. Mana gilamdiz ayol. Hatto shu to'qib topshirgandan keyin hech kim taklif qilmaydi-da. Hech kim uni tanimaydi. To'qiguncha hamma uning ketidan yuguradi. Lekin to'qigandan keyin hech kim uni bir inson sifatida qadrlab, shu gilamning ustiga o'tkizdirmaydi-da. Oxiri o'sha to'qiydigan haligi dastgohlarni bozorga olib chiqadi. Bilasizmi, ular qanday yozish kerakligini bilishadi-da. Oddiygina bir voqeani o'zidan shunaqa bir katta ma'nolar chiqarishadi bu. Bugungi qirg'iz she'riyatining o'ziga xos kayfiyati, ruhiyati haqida nimalar deya olasiz? Qanday chizgilar bera olasiz? Jo'lan Mamatov degan juda mashhur shoirlari bor. Hozirgi qirg'iz adabiyotida juda nomdor. Vafot etib ketdi. Jo'lan Mamatovning she'rlarini tarjima qilganman. Abdulla Dovrov degan yaxshi shoir bor. Ataqil Jaqipov degan shoirimiz bor. Noman Sa'dini o'lanlarini tarjima qilganman. Mezgil Isatovni bir original yozadigan she'rlari bor. Ozgina tasavvur uyg'otish uchun yaxshi shularni tarjima qilgan she'rlarni o'qib beray. Bemalol. Jo'lan Mamatov. Urushga bag'ishlangan bir she'r. Xirmon degan she'ri. Xirmon desa, tog'day alvon tusli qip qizil ko'ylak kiygan qiz juvonlar, u yoqdan bu yoqqa zuvullagan mashinalar, volga mingan boshqarmalar emas, 43-chi yilning kuzi tushadi yodimga. Do'pday bug'doy uyumi atrofida miltiqlarni yelkaga ilgan ikki qariya yurardi aylanib. Qo'shiq aytib bergan o'g'lim deyshadi menga tutroq ovozda. Ota, qachon kelasan deb qo'shiq aytaman. Meni qachon erkalaysan deb qo'shiq aytaman. Ota, seni sog'indim deb qo'shiq aytaman. Meni yetim qoldirma deb qo'shiq aytaman. Poyiz minib kel deb qo'shiq aytaman. Qonxo'r Gitler o'lib qol deb qo'shiq aytaman. Milt-milt yosh tomadi shilpiq ko'zlardan chollarning. Ulardan biri tevarakka ehtiyotkorlik bilan qarab, cho'ntagimga bir kaft bug'doy soladi-da, yugur, ketaver endi deydi. Men u yerdan yo'qolaman quyun singari. Xirmon desa, 43-yilning ko'zi tushadi yotga.
şu sarbasta epik palatno bilan chizib beryapti-da urush manzaralarini. Bunday olib qarasangiz sher, lekin aslida ruhiy yaqinlikda, mag'zi hikoyada, hikoya. Va Yo'lan Mamatov nomida respublikada adabiy mukofot tashkil etilgan. Bilgan. Tan olingan iste'dodlar yana shunday iste'dodli katta shoirlarni mukofotiga sazovor bo'lishgan. Sizning o'zingiz ham Qurbonali Sabirov nomidagi mukofotga sazovor bo'lgansiz. Adabiy mukofot. Adabiy mukofot. Bizning tumanimiz o'zi bir kichik tuman bo'lsa ham juda shoir yozuvchilarimiz ko'p. Har yili 17-aprel kuni shu Qurbonali Sabirovning xotirasiga bag'ishlangan er bayrami, ya'ni she'r bayrami o'tkaziladi. Ha. İki gün devam etti. Bu bo'lib o'tadi. Birinchi kuni mehmonlar Qurbonali Sabirov yaşagan qishloqqa borib, qabrini ziyorat qilib, o'sha o'qigan maktabda, nomiga qo'yilgan maktabda o'quvchilar bilan uchrashuv qilishadi. Ertasiga tuman madaniyat uyida juda katta tadbir bo'ladi. Yaxshi tomoni shuki, masalan, bultur O'zbekistondan ham shoir yozuvchilar ishtirok etishdi. Bolalar bilan bolalar tilida suhbatlashasiz. Mana hozir ikkita kitobingiz chop etilgan. Uch uloqcha qo'shig'i va Qo'yon bola tush ko'rdi. Nomlanish ham o'ziga yarashada, bolalar bob. Uyda o'tirib nabiralarning holatini, nimasini, xarakterini kuzatib, o'yinlarini kuzatib, keyin shu narsalar paydo bo'ldi. Keyin Tursunboy Adashboyevga bir ko'rsatib oldim. Bir 20-tasini bir saylanma uchun kiritadigan bo'ldik, saylanmaga kiradigan bo'ldi. Sayxonlikda 3-4 bola qiyshiq minib eshakni uloq qilib chopdik rosa bitta yirtiq to'shakni. Hali tag'in o'ynar edik, oqshom tushib qoldi-da, xorib qolgan eshaklar ham yerga yotib oldi-da. O'yin juda zo'r bo'ldi-yu, sizga aytsam, lekinmi? O'sha kuni unutimiz daladagi ekin. Uyga qaytdik, aytmasam ham bilarsiz uyog'ini. Ertasi kun do'stlarim ham siypalar qulog'ini. Ana. Xulosa shu, biz kabi kim chopar bo'lsa uloqni, eski olsin tomoshabob bizning cho'zma quloqni. Sovg'a bormasdan yuz aftingni. Olmaxon tut kaftingni. Senga mag'zi to'q yong'oq maza qilib chaq o'rtoq. Yaqinroq kel xotikcha, senga uzun etikcha. Eshki kirma ekinga yem keltirdim tekinga. Qani yugur toshbaqa senga to'rtta tosh taqa. Qovog'ingdan yog'ib qor boqma itim, suyak bor. Osil tirmay tilingni yuvib kelgin qo'lingni. Qo'lingni. Ajoyib. Uyat bo'ldi juda ham. Kenguru ziyofatdan Shomda qaytib iniga bolalarini erkalab chaqirdi yaqiniga. Safga tizib ularning kichigi kattasini ag'dardi dasturxonga o'zining xaltasini. To'kildi olma, anor, somsa, manti va kulcha, konfet bilan novvotni yesa bo'lar to'yguncha. Eng yomoni oshnamiz boqmay o'ngi so'liga uyga olib kelibdi ne ilinsa qo'liga. Shoshmay tursin, biz unga tutqazamiz pattasin, mehmonga chaqiramiz, tikib kelsa xaltasin. Tikib kelsa xaltasin, yaxshi. Bir paytlar Nodir Normasovning bir maqolasini o'qigandim, Boltiq bo'yida katta shoir yozuvchilar ham bolalarga atab albatta nimadir yozish kerak ekan. Bizni O'sh shahrimizda Qirg'iz-O'zbek xalqaro universiteti bor. Qirg'iz-O'zbek xalqaro universiteti, shuni tasarrufida O'zbek maktablari uchun darslar tayyorlash markazi tashkil etildi. Bu 97-yilda tashkil etilgan. Bularning asosiy vazifasi Qirg'izistondagi o'zbek maktablarini darsliklar bilan ta'minlash, o'zbek tilidagi dars. Bu faqat o'zbek tili va adabiyoti chiqarmaydi bular. Masalan, fizika, ximiya, tarix shularni o'zbek tiliga, qirg'iz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilinib, o'quvchilarga yetkazib berishadi. Qirg'iziston Milliy Fanlar Akademiyasining akademigi Muhammadjon aka bor, Mama Saidov. Shu kishining sayi harakati bilan mana shu ishlar yo'lga qo'yilgan. Yaxshiligi shuki, maktablarga shu narsa yetib boryapti-da, istagan darsligini o'zini tilida yetib boryapti. Markazni mana bosh muharriri filologiya fanlari nomzodi Said Akbarxon Maqsumxonov bor. Qo'lyozmalar bo'limi bor, Oqibatxon Ismonova ishlaydi.
Va bir qancha nashriyot bo'limlari bor. Shular mana shu yillarning orasida 2 millionta nusxada kitob chop qilishib, maktablarga tarqatib berishdi. Yaxshi-ku. Bu albatta bularning hammasi Qirg'iziston hukumatini e'tibori, mablag' ajratgani yo e'tibor bergani tufayli bo'lyapti. O'zbek tiliga, o'zbek adabiyotiga. Ha, o'zbek adabiyotiga, o'zbek tilli maktablarga, nafaqat adabiyotiga. Hozir 1-sinfdan 5-6 sinfgacha darsliklar yana 2-chi nashrda chop bo'ldi. 7-dan yuqorisi yana 11 gacha tahrir qilingan, tuzatilgan, yangilangan, ha, o'shanda Halima Ahmedovani ijodi hayoti kiritilgan. Shu 11-chi sinfnikini men bir varaqlab chiqsam, shu yerda hozirgi adabiy jarayon. Yoki O'zbek istiqlol adabiyoti degan bo'lim. Yaxshi-ku. 11-chi sinfda. Xurshid Do'stmuhammadning hikoyalari, Shavkat Rahmonning she'rlari, Abduvali Qutbiddinning she'rlari, Nazar Eshonqulning hikoyalari, Ulug'bek Hamdamning hikoyalari. Bular O'zbekistondan nimalar? Endi Qirg'izistondan qirg'iz mahalliy shoir yozuvchilarimiz kiritilgan Tursunboy Adashboyev, Usmon Temur, Mug'anniy domla, Alixon Eshon. Aslan 11-chi sinf. Bu 11-chi sinf darsligi shu qadar keng qamrovli. Bugungi adabiy namunalardan berilyapti. Yaxshi-ku bu. Masalan, milliy uyg'onish davri o'zbek adabiyoti deb, unda Fitrat domla, Qodiriy domla, Cho'lpon domlani berishgan. Mustaqillikdan oldingi davrlardan. Erkin Vohidovlar, Furg'ulomdan to Abdulla Arifovgacha kelgan ijodkorlarni. Bolalar uchun ham yozdingiz. Tasvir tilida yozdingiz. Xalq og'zaki ijod ohanglarida oqdingiz. Lekin bugun yetib kelgan tilingiz sukunat tili. Borlar qolib borliq qolib yo'qlik bilan sirlashasiz. Yo'qlik bilan dillashasiz. Bu majoziy ma'noda. Siz obrazlar, majozlar ichiga kirib ketasiz. Va bugun sizning mana shu she'riyatingizdagi mohiyatni o'quvchilar tushuna olyaptimi? Haqiqiy o'quvchilaringizni topa olyapsizmi? Tasavvurda ko'rdim dunyo aksini. Tafakkur mahali qildim bahsini. Faqat tazarruga yetgan chog'imda angladim dunyoning asl maqsadini. Yoshligimizda tasavvur qilganmiz dunyoni, ana bunday ekan, mana bunday ekan. Tafakkur mahalda bahs qildik hammamiz. Oxir tazarruga yetsak dunyoni asl maqsadi tamoman boshqa ekan. Tasavvufdan uzoqlashish sababli juda ko'p o'tgan shoirlarimiz ijodi o'tkinchi mavzular bilan ovora bo'lib qoldi. Bir ochim degan she'rim bor. Dunyo haqidagi she'r. Lekin o'qisangiz ichida ayol. Chunki bizning sharq mumtoz adabiyotimizda tasavvuf nimasida dunyoni ko'pincha ayolga nisbat muqoyasa qilishadi. Holbuki sarlavhada o'zi ochunda xayolimda endi qilsa-yu bahslashsa-yu mani rad qilsa-yu e'tirof etsa-da masalan shoir uchun shu narsa yoki masalan men o'zim xohlaydiganim Falak nur ayvonidan degan gap bor bir she'rimda. Nima uchun shunday? Chunki 4-chi falakni rivoyatlarga ko'ra quyoshning manzili ekan. O'shani agar o'sha rivoyatni bilsa masalan bir narsalar ochilishi mumkin demoqchiman. Shunday o'tib ketmasligi uchun zarrin o'sha quyoshni zarrin piyolaga o'xshatilishi. Zarrin piyoladan quyiladimmi? Nur, zarrin piyoladan quyiladi nurni shuni masalan shuni tushunsa deyman-da. Yana bir narsa biz adabiyotshunosligimiz, umuman shoir yozuvchilarimiz orasida bir narsani ko'rib hayron qolaman. Har bir narsadan narsani tasavvufga bog'lash paydo bo'lgan. Zaminiyligi shunday ko'rinib turibdi, zaminiy she'ru. Lekin shunga qaramasdan irfoniy she'r deb tahlil qilishga urinishlar bor. Tasavvufni tushunish uchun men birgina misolni aytishim mumkin. Qarib degan so'z bor. Bu hech kimi yo'q degan odam ma'nosida kelyapti deb tushunadi. Holbuki bu asl vatandan kelib o'tkinchi dunyoda g'urbatda yashayotgan solik degan tasavvuf istilohida. Mana bu narsani istilohini bilmasa masalan o'sha oddiy g'arib ekan deb o'tib ketaveradi. Lekin o'sha shoirni mahoratini salohiyatini mana shunaqa narsada belgilab beradi-da. Keyin Shavkat Rahmonning bir yaxshi she'ri bor. Baxtli daqiqa degan she'ri bor. Suratdagidan surat chiqadi. Ta'mirlov paytida deydi, suratdagidan surat chiqdi. Keyin o'sha she'rni bir yaxshi xulosa bilan yakunlaydi, aytadiki,
Çin'den ham beride tamirchilikka, ne muzeylarga keltirib g'orat. Boshqa surat izlab surat tagidan qancha shoh asarni buzmoq nahojat. Nahojat. Endi mana bu zamonda shoirlarimizni ba'zi she'rlarini tasavvufga bog'lashayotganini ko'rib, shunday chiroyli narsani yana buzishi nima hojati bor? Deb savol bergingiz keladi. Hozirgi biz o'qiyotgan ko'p she'rlarda men oshiqman. Men Allohni nimasiman? Aşığıman. Deyip dava kılışadı. Dava kılışadı. Kegin, ben şunlara aytaman ki, aşıklık bu özden keçmaklık. Özden unutmak. Tamam unuttu. Yok o. O kantay kılıp özünü oylayıp durum ben halige. Aşığıman deyişi mümkün. Şey, İçtimai tarmakla deyemce ki, bokuyman, men falan man, men falan man. Men dedi özümme aşık deyip aytalmadım. Ya seviydek adam aytaptı. Lekin bizi bazı animalarımızda şu men degan narsa bo'rtib turadi. Yana bir shoirni she'rlarini o'qidim. Men baxtatga erishdim, men falonga erishdim. Bu vaqtda ko'p rivoyatlar ham ko'p. Aynan o'shalarga shu haligi Yassaviyni hikmatlarini bir o'qib ko'rishini aytaman. Tavsiya etardimki, shu qadar haligi irfoniy she'rlar yozgan odamda shu narsa yo'q. Bizikler, ben Allah'ın aşığıman, ben işk tamamdaman, hulas. Kimler o şeyler ana gaytalas mı? Kaysi kitabların okuyanda şimdi sorular doğuladı fikrinizde, hayalinizde keladi barabar. Aytolmayma. O rancıp kalışları mümkün. Şu kahması dostlarım. Şu atrafımızdaki dostlarımız. Şimdi, lekin şöyle geyim, o'zimga o'zimam qarshi yana boshqa fikrni ham aytishim mumkin-da. Hozirgi shu tasavvuf emas degan narsalarga yana ikkinchi nima sifatda o'zimga o'zim aytishim mumkinki, va birodar. Biz Al-Misoh kunida va'da berganmiz hammamiz. Al-Misoh kunida ruhlar olamida. Biz va'da berganmiz, sangagina ibodat qilamiz, sana aytganlaringni bajaramiz deganmiz. Demak, tavhidda yashash o'sha davrda bizni ruhimizga, qonimizga, jonimizga singib ketgan ekan. Nima uchun bu haligi yozgan narsasida shu narsa tasavvuf bo'lmasligi mumkin deb. Qirg'izistondagi maktab o'quvchilariga o'zbek shoirlari, adiblarining asarlari yetib borgani biz uchun chinakam baxtiyorlikda. Endi baribir qirg'iz adiblari, shoirlari ham sizning she'rlaringizni tarjima qilayotganlari bormi yo? Chinakam bir yaqinlik bor bizning o'rtamizda. Birdamlik. 2015-yilda Ataqul Jaqifov degan boya aytganimdek unvonli shoirimiz shu meni 60 dan ortiq she'rlarimni qirg'iz tiliga tarjima qilib Yaxshi-ku. Oqqushlar nomi bilan shuni chop qilib chiqardi. Oqqushlar. Oqqushlar degan nomida. Keyin Abdullabek Avazov degan bir yigit 60 ta she'rimni o'zbek tiliga tarjima qildi. Abdulla Dovurov tarjima qildi. Ular o'zlarini to'plamlariga kiritgan. Bu Ataquliki endi alohida bo'lib, alohida bitta narsa qilib shuni bir nusxasini menga sovg'a qilib bergan. Men ham endi Ataqulni katta-katta manzumalarni o'zbek tiliga tarjima qilganman. Va shu 100 tomligiga kirgan. Nechta o'zbek kitoblarini o'zini iltimosi bilan olgan. Tog'ay Murodni o'sha ot kishnagan oqshom. Otamdan qolgan dalalar. Shularni men topib berganman shu nimadan. Toyir degan bir shoir shogirdimiz bor. Endi o'zbek tilida ham yozadigan bo'ldi. Hozir o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapman, o'zbek tilida she'rlarni bera boshladi. Yaxshi-ku. Bu hammasi hamjihatligi, bir-biriga o'zaro yaqin, ko'ngil yaqinligi. To'g'ri. Bir davradanligi, o'sha aytdim-ku, bir yilga 17 aprelga borish uchun tayyorgarlik ko'rishadi shoir yozuvchilar. Demak, bilishadi, bir yilda bir marta mana shunday tanlov bo'ladi va tayyorgarlik ketadi hammaga. Biroq kitobini olib boradi, biroq tarjimasini olib boradi, o'sha yerda oshkor qiladi, mukofot qiladi, bir piyola choy ichadi. Borligingiz qanday yaxshi, Avliyoxon aka. Masalan, atrofingizda baribir shunchalik bir ijodiy muhit yaralyapti-da, bu yaxshi. Demak, kecha 60 ta borgan bo'lsa, ertaga albatta sizning yaxshi niyatlaringiz bilan madaniyat karvonlari nafaqat viloyatlarda, o'sha Qirg'izistonning siz yashab turgan o'sha joylariga ham yetib boramiz. O'sha mashina kitoblar bilan boramiz degan umiddamiz. 17 marta
doimiy ravishda 30-32 yildan beri bo'lib kelayotgan narsaga men barcha shoirlarni ijodiy jamoalarni taklif etaman. Rahmat. Qani edi yaxshi bo'lardi bir kamera bilan borib bir suratga olib. Bu Navruz bayramlariga tutashgan ekanda. Ha, shoir yozuvchilarimiz bilan suhbat qilib, qirg'iz tilida, o'zbek tilida, tojik tilida she'rlarni yozib kelsanglar, ko'rsatuv qilsa. Bir juda bir ko'rsatuv bo'lsa, bu yangilik bu. Men ko'p joyga aytamanki, boshqa joylarda yo'q narsa. Nur ustiga a'lo nur bo'ladi, albatta. Rahmat, samimiy suhbatingiz uchun rahmat, tashrifingiz uchun tashakkur. Sog' bo'ling, rahmat. Bu zamondosh edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekiston va Qirg'iziston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, taniqli shoir, adib, tarjimon Avliyoxon Eshon bo'ldilar. Xayr, sog' bo'ling.